Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Keldik. Tanishtirib o'taman. 7-aprel shamol bo'lyapti. Bu yerda faqat 90% baliqchi juda yaxshi taniydi. Ko'ryapsizlar mana zo'r joylar, suv ham zo'r. Kamerani solib qo'ydik. Shu havayni shamol o'tdi. Boshqa hamma yo'q yaxshi. Bu yerda kenglar juda yaxshi bo'lganmiz. Sababini qildik, Allohga tavakkal qildik, endi kutamiz. Ko'ryapsiz, bomba degan joy. Mana. Bor, yarim kilo keladi. Patsagiz yo'qmi? Tashlab chiqarib oling endi havo, ha. O, ana, pulliq bo'lsin. Keladi bu 600-700 gram keladi. Chuvalga chiqdi yo xamirmi? Xamir zo'r ekanda, pulliq bo'lsin mayli mana. Kuchogiz ham katta ekanda, молодец mana. Yaxshi aka shamolda. Aylanyapti, o'ramayapti-yu. Ko'tarmayapti bu yoqqa. Mana bu ham birga aylanadi. Yo'q, qadirsan ham bo'lmadi. Yangi ip o'rdim bilan. Mana qarang. Mana bu birga aylanyapti. Ashida nimaga unaqa bo'ladi? Bu ichida aylanib ketyapti mana. Mana qarang. Nimadan bo'lishi mumkin? İçide aylanyapti mana. Buni oshcha qatirib yubordimmi-ki? Qani endi. Yo'q, baribir. Mana bo'lyapti. To'ldirib yubordingiz, bo'shataymikin, ha? Biz ana bo'lyapti. Orqa, qarang mana. Ko'tarmayapti. Endi buni siz ustiga borish kerak ekanda. Biz bo'sh yo'q, undan emas, biz bo'sh o'zi mana. İp aylanib ketyapti-mi? Biz o'zi aylanyapti. Bo'sh kachib ko'rsa o'rab qaytib o'rarmi? Yo'q. Qattiq o'rash kerak. Bo'sh kachib yo'qmi sizda? Yo'qda. Bitta qo'y kachib yo'q. Endi baklashga o'rayman, bo'ldi. Biz aylanyapti o'zi, tushundingmi? Ha, bo'ldi. Ashi sekin tashab qo'yib ana qiluvdim-da. Bu anaqa bo'ldi. Shunda buni hozir qaytib o'rayman. O'rasiz? Ha. Tushundim. Shuni hozir o yoqqa tortib turib, tarang qilib. Yo'q, buni mashinaga baylayman. Ketaman, o'rab kelaman. Bo'ldi. Ip bo'sh ekan, ha, tushundim. Mana zo'r joylar ko'p ekan, ta'sin. O, borib keldim hozir. Maydan bilinmaydi ekan. Quyosh chiqib turganda zo'r ish bo'lardi endi. Allohdan aytgani bo'lar ekanda.
Aka aparish solib ko'rasizmi? Aparishlar tortyapti. Mana shu qo'shnilarimizdan cho'pka qilibdi. Kechasini mana shu piyoz qoptirib bog'lab ushlashdi, mana ko'ryapsizlar. Kattasi yo'q, endi kichkina o'rtachalari, kattalari ham bor ekan mana. Endi nachopkaga 7 bo'lsa kerak, hali endi 7-aprel bilmadim. Odamlar bola soqati o't yaqyapti. Biz keldik mana 7-manda, ko'ramiz xudo xolasa. Endi bu ro'palarimizni nachopka qilibdi bular. Kechasidan ushlayapti deyapti. Endi xudo biladi. Bu tomondagilar ushadi deyapti mana. Tortmayapti, endi tortamikin, ha? Mana shamolda-ya? Endi ataylab kelganimizda shamol deb ketmaymiz-ku. Bular shovg'in qilsa baliq chiqmaydi-da, to'xtamay gapirishadi. Yaxshi aka shamolda. Ha. Bu
Olib ketdi tortib olib qochdi. To'xta. Hey. Aloqamizmi? Men hasha ekanmi? Hashaydi ekan, vahima qilib yuboribdi sizni. Alisher, Hey. alakisni aytib qo'y, atib o'tirgan soylardan alakislar. Halaga. Bahodir bilan birlashadigan Abdulhamid degan bor, agar tanisa. Ha. O'tirishga shamol bo'ron. Qo'nakam bilan biz ona kichkina bomba borib ketdik-da. Ha. Aya kirib olganmiz, atidan kirolmaganmiz, shamol Soni tugatib ketish kerak. Bundan kuchli bo'ronda ushlagan Abdulhamid deyapti. Ha nimada? Ha, Bahodir aka uydi deyapti. Ha, biz mana yana joyimizni almashtirdik. Bomba degan joyda cho'ta bo'lmadi-da, shamol o'tib ketdi. Endi bu yerda ham shamol keluvdik, ko'ramiz mana. Bu yerda hamma taniydi. Katlaman deymiz, sizlar nima deysizlar bilmadim. Yaxshi joylar sababini qildik. Allohga tavakkal qildik, tasavvur qo'ydik mana qalmoqlar. Yonimizda bitta kalash tushyapti. Xudo xolasa ko'ramiz-da. Sekin avto ham chiqyapti, yoki yaxshi ular. İnşallah Xudo xolasa. Ta'sir o'tgan safar alaka bashira kattani qochirdi-da, eshak qurt soluvdi. Bittasi urdi, shu chiqaranmadi, shu bo'yi boshqa narsa qilgan yo'q. Bo'laveradi, eshak qurt yo'qda. Mayroqqa solsangiz ham bo'laveradi. Yeb ketibdi-yu, ha? Bor ekan, olmasa. Hop, setkazam eskib ketib, teshik emasmi ish qilib. Bu yerda ajoyib qora sazan chiqadi, bilsiz. Ha, o şeylikmi? Qo'shnim sazan ushadi. Ko'rdingizmi? Xamirgachi sizda xamir yo'qmidi? Xamirga chiqdimi katta kursi? Xamirga chiqdi. Xamir solish kerak ekan. Men buni solib ko'ringchi, menda hali xamir soladigan. Taqdir mana ozgina bor, hali qanaqani yopishtirgan oluvdim. 2 marta solib ko'ringchi, nima bo'ladi? Eski xamir ekan. Qo'shnimiz xamirga ushadi endi. Hamma xamir solyapti. Men ham eshak qurt bordi, olib turib xamir solib ko'raman endi.
Bismillahirrahmanirrahim. Qani karasimikin ha? Ha, bor ekan. Bor ekan ha? Ha, karas ekanda. Mayli yo'qdan ko'ra ha? Yo'qdan ko'ra. Beş. Mana. Bor, yarım kilo keladi. Patsagiz yo'qmi? Tashnaga chiqarib oling endi havo, ha. O, ana, pulli bo'lsin. Keladi, 600-700 gram keladi. Chuvalga chiqdi yo xamirmi? Xamiri zo'r ekanda, pulli bo'lsin mayli. Bir-biriga ilashib ketgan ekanda kishpirish. Aytsalar. Ha, bor ekanda, aytdim tortdi deb bu. Tortganini ko'nglim sezdi. O hammasini ilashtirib chiqdi-da. Sekin havolamaymi shashildi. Tortdi naqildi. Burası boş diyor.